Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar Gold Boys jamoasi kanalidasizlar, do'stlar. Real Madrid hamda Manchester City o'rtasida raqobat bo'ladi. Bu ikkinchi qism, do'stlar. Sizlarga 10 ta layk yig'ib beringlar dedik, lekin sizlar 6 ta layk yig'ib beribsizlar. Rahmat. Yo'q, 10 ta bo'lmasa ham mayli, 6 ta bo'lsa ham rahmat. Men bir bosdim. Nima Yo, farqi bor? Rafinyami? Do'stlar, ichi esimdan chiqib To'xta, qolibdi. to'xta, to'xta. Ko'radi o'zlari. O'zlari ko'radi. Voy, atakam 116, saniki ham. 115. Iya, maniki kuchayib ketibdi. Himoyam saniki bilan teng. Midfieldimni qara, kuchayib ketgani 115. Pro 1 ga chiqibdi. Ya, Pro 1da bo'lsam, sen World Class Vdamisan? Mm. Do'stlar, hozir ko'rasizlar overimni. Mana 116, do'stlar. Akkauntimni ko'rib olaveringlar o'zinglar. To'xtatdingda. Ha. Do'stlar, mana mani overim 115 bo'ldi. Akkauntimni o'yinchilarni to'xtatib o'zinglar ko'rib olinglar. Rafinyani 115 tushdi Rafinya. Do'stlar, o'yin boshlandi. Lamin Yamalda 120 qilganmiz, xo'rlab o'tadi deb umid qilamiz. Zambil bilan Bigon bo'l. Do'stlar, man Rafinyani tushishi bilan Voy, nechi yo, qildim? no, no, no. 119 qildim. Kamavinga ham bor, do'stlar, bilasizlarmi? Zambil bilan Bingo. Messi. Do'stlar, men aytgancha Oven ham tushirdim. Real o'yinchisi. 113 Seti. hujumchi. Seti. Koyt. Lamin. Oy. Voy, do'stlar, bitta ko'rardik agar zarba. Oh, thank you, Tolisso. Oy. Ay, do'stlar. Rafinya. Zambil bilan Bigom qilishdi. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, quer só, quer só, quer só, quer só, quer só, calor. Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Vai, vai, quer só, quer só, quer só, quer só, quer só, calor. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Oven, Oven, Oven. Eu vou te fuder com amor. Mina linda Mana o'rtasiz kim? Alisson. Vai. Alisson tanimaydimi, do'stlar? U? Hozir Zambil bilan Bingom qilamiz. Oy, do'stlar, qotib qoldi. Karib ajaldan Rafinya Pafinyalarni o'tmaydi. Maniki qotib qoldi o'shaning Ye. uchun. Voy, bekor fint ishlatdik. Voy, nima qilib? Golmi? Golmi? Edi, qanaqa gol? Tep. Messi ajoyib o'yinchi-ku, undan kutsa ham bo'ladi-da. Uncha fint ishlatadi mana. Talashma, talashma. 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 Lamin. Sen chiqaraman. Yaxshi o'ynamasang. Bastoniga o'xshab o'yna. Karvahal misol uchun. Qo'yaver endi. Hokam deydi. Normal. Zo'r, yaxshi, thank you. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, no batidão, só pura tentação. Ela desce, ela sobe no baile, pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Desce, ela sobe no baile, pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Piki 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 piki. Kayt yaxshi. Zambil bilan Bigom. Bitta so'z qaytara olmang. Ye, Sizga voy, shu gap. Gabriel, Gabriel. Qo'rqdimi deyman do'stlar, 3ga 1 o'ynashga. Qo'rqdi. Mana bunga bersam bo'larkan-ku Yamalga. Ko'rmabman. Yo'liga tashlasam bo'lar ekan. E? Нету. Man tashiyman-da. Ko'rmay qotdi o'zi, do'stlar. Yana ham bilmadim. Qotib qoldi. No. No, Voy. God, please, no, God. Deyman. Zambil bilan Begum. E, bitta so'zni qaytarolmaydi. Hakam qoch. Ay, vartarsi o'ziga tepib qo'ydim. E, Yamal kelsang o'lib qolmaysan-ku. Tan olgin. Voy, yana durang bo'lib qolsa nima bo'larkan degan savollar tug'ilyapti-da menda. Zambil bilan Begum bo'lasan. 90 Ye? daqiqa. Vaqtga qaramabman. Yana o'yin qilamizmi? Bo'ldi o'zi. Uchinchi qism qilib tashlamaylik, bo'lib. Do'stlar, hozir video yana bitta qilsak ko'rasizlarmi degan savol paydo bo'ldi-da. Mayli qilaveramiz. Biz obunachilarga farqi yo'q, bizani ko'rishaveradi. Yo'q, bo'lmasa bunday qilamiz. Hozir sразу ikkinchi, uchinchi qismini chiqaramiz.